Assalomu alaykum Vodiy TV kanalining UFC ishqibozlari. Hammamiz intizor bo'lib kutayotgan kunlar kelmoqda. Ulardan biri yaqin soatlarda bo'lib o'tgan jang oldi nigohlar jangi hozirgina bo'lib o'tdi. Keling birgalikda tahlil qilib ko'rib chiqamiz. UFC 280 turnirida jang qiladigan Habib Nurmagomedov va Islam Makhachevlar bilan birgalikda o'zining jangiga tayyorgarlik qilib kelayotgan Belal Muhammad va uning raqibi Shane Brady. Rossiya shanini himoya qiladigan va sobiq UFC chempioni Pyotr Yan va uning raqibi Shon O'Malley o'rtasida bir oz qaltis jarayon bo'lib o'tdi. Menimcha Pyotrga O'Malleyning nigohlari yoqmadi. Va nihoyat, yengil vazn chempionlik kamari uchun jang qiladiganlar Islam Makhachev va uning kuchlik raqibi, hozirda ushbu vazn chempioni Charles Oliveira. Jangchilar bir-birini ko'zining tub-tubiga nigoh solmoqda. Qiziq, xayolida nimalar kechmoqda ekan? UFC sport turini tushunadiganlar yaxshi biladiki, bundak bellashuvlarni tomosha qilsangiz, etingiz sovib, yuragingiz xuddi o'zing jang qilayotgandek tezlashib ketadi. Do'stlar, jangga 2 kun qolmoqda. Birgalikda miriqib tomosha qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting.